Assalomu alaykum azizlar, mana ikkinchi xonamiz 5 yarim ga 3 yil bu ham, 2 olmuş balandligi. Mana tiyagalarni yopishtirib ketuvdik o'sha kuni, qurib bo'ldi mana. 6 kun 1 hafta o'tdi oradan. Mana hozir shukr kasiga keldik. Bu yerimiz kraska bo'ladi. Ya'ni hech poklovka kraska bo'ladi. Xonamiz. 25 yanvar 2024 yil sanamiz. Tipası dekor plus bo'lgan. Juda chiroyli ishlangan komplekt qilib mana high-tech variant qo'yilgan pandalari. Derazalarimiz kraska bo'ladi, eshigimiz, polimiz ham kraska bo'ladi. Devorimizni ham ko'rsatib o'tamiz, hozir shukurkadan keyin jarayonlarni ko'rsatib boraveramiz. Bizda patolog, aboy, jetka, aboy, shpaklov, kraska, laminat xizmatlari ham mavjud. Aloqa chiqib yurasiz, telefon ham qo'yamiz. Murojaat qilib yurasiz bemalol. 25 ming, 30 ming devor holatiga qarab qilib beryapmiz. O'sha qancha ko'p ish bo'lsa, ya'ni tekislash ishlari olib borilsa, o'shanga qarab narxlar belgilanadi. Abiyom kattaroq bo'lsa, kirishib qilib beraveramiz. Samarqand, Buxoro, Qashqadaryo, Surxondaryo bo'yicha murojaat qilib yurasizlar. Patolog, o'sha devorlarga ishlov berish xizmatlari mavjud. Aboy, jetka va barchasini beramiz. Kanalda yo'q bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ying. Qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangiz, biz chiqarib boradigan videolarni ko'rib borasiz. Xohlagan o'sha fason dizayn qilib beramiz. Patologlarni, aboylarni aloqaga chiqib yurasizlar. Dekor plasm, gipsokarton, plastik patolog, MDF, natijnoy, barcha xizmatlar mavjud. Hammaga rahmat, bizni kuzatib boring. Instagram profilimizga ham o'tib qo'ying. Qonaman TV yozsangizlar chiqadi. Qo'llab-quvvatlab turinglar. Har kunlik yangi sevinchli videolar chiqarib boraveramiz. Hammaga rahmat, bizni kuzatib boring. Sog' bo'linglar.